bugün yangi namozga kirgan qoraka dedi 25 yildan oshiq aroq ichganman dedi. Aroq ichishni yorvorganman dedi. Tashadim dedi. U menga kelib aytishining sababi to'g'risi masalalarga sabab bo'ldi dedi. Quchoqlab ko'rishib. Lekin to'g'risi dedi, noto'g'rimi, to'g'rimi menga shuni xulosa qilib bering qoraka, men sizga shuni aytgim keladi. Ichim yoniyapti, nimaga yoniyapti desam. Endi namozni boshlaganman deydi, aroqni tashadim deydi, namozda sajdada ishonsiz yig'layman deydi. Aniq ko'rinib turdi, akada publika yo'q. Samimiy gapiryapti. Birinchi safga kiraman, erta kiraman, o'tiraman, bir kun chiqyapsam deydi, miyig'ida kulib deydi. Ha, siz boylarni safiga o'tirmoqsiz. Dedi deydi. Miyamdan o't chiqdi. O'sha uyqum qochdi deydi. Yigit masjidda ham boy, kambag'al, zadogon, o'rtacha, rabochiy, direktor. Shitta ham shunday gap bormikin? Dedim. To'g'ri gap, umrbod ichib yurgan hisobimga mani ahlilim, tanishim yo'q dedi. Ko'rishib qoldi, shitta mendan so'radi. Shu to'g'rimi? Men bir birinchisiga o'tirmayman deyapti. Agar mabodo akalar kimligingiz uchundir. Men bilmayman, qizig'i yo'q, pulingiz ko'pmi, yo hoja kammisiz, yo kimidir qarindoshimisiz, menga qizig'i yo'q. Palonchiligingiz uchun birinchi safda biz o'tirishimiz kerak degan bo'lsangiz, tavbezi qiling aka. Shu birinchi saf sizni jahannamga olib kiradi. Tavbezi qiling aka. Bu masjid, o'sha mehrob bor-ku, o'sha mehrobning orqasida imom uni yonida bitta joy turish kerak. Ikkita joy İmomni burni qonab qolsa, o'lib qolsa, imomni chekiga surib turib, davom ettiradigan darajadagi ahli ilmga ikkita joy turadi xolos. Qolgan hamma joy hamaniki.